Osh qilgandim. Yeb ketarsiz. Ayg'ir otni go'shtidan qilingan. Qaziyam qo'shganman. Yo'q, man bormasam bo'lmaydi. Tayyor oshni tashlab, ko'chada mastava ichasizmi, akagina? Bir o'zimni tomog'imdan osh o'tsa qani edi. Ikki kishi bo'lsak, birgalashib yerdik. Xohlasangiz, oqidan, qizilidan bor. Shunaqa deng. Rahmat. Man o'zi shu oshga chaqirgan ko'rinasiz. Sog' bo'ling. Voy vo. Jahlingiz chiqsa yana ham shirin bo'lib ketarkansiz. Endi meni ham to'g'ri tushuning. Boshimda erim yo'q. Endi shunga xafa bo'lmaysiz. Meni ham to'g'ri tushuning. Pulini ham beraman. Ko'proq.